Men Farg'ona viloyati Rishton tumani Buloqbosh qishlog'ida yashayman. Shu ukam bo'ladi. 2018-yil baxtsiz hodisa tufayli devor tagida qolib ketgan. Ahvoli og'ir edi. Shu oyog'i ishlamayapti, oyog'i. Quloqi eshitmayapti. Shu eshitmamakan deb yig'lab borsam dardini aytadi. Dadam bo'lganda shu petgacha tuzatarmi deb ikkita o'g'il bola ukam bor. Ular ham qo'ldan kelgancha yordam beryapti. Bitta sinim bor, nogiron. Dadam yo'q. O'sha ayam bor. Ayamga ham qiyin, ikkita nogironga qarab o'tirish. Ukam ham chiqayrda ishlamaydi. Shu havo issa nima joylarga borib ishlab keladi. Shu o'kil dorisiga topganini sarflab bansaga yotkizadi. Shu odamlardan yordam so'raymiz, iltimos. Shu ukam uchun yordam berishlaringizni tilayman. O'zbekistonda yo'q ekan, o'sha Hindistonga borish kerak ekan. Hindistonda operatsiya qilish kerak ekan. Endi o'sha qarindosh urug' o'zimiz ham harakat qilyapmiz, uncha mablag' to'plagan, nima sharoiti yo'q. Qizchasi hozir 2 yashar bu. Qizchasi ham fata qiladi. Dadam tuzalib kelsin. Oilada o'sha gapirsak uxmaydi. O'sha xotini ko'p muloqot qilgani uchun xotini nima qilib tushuntirib beradi. O'shanga qarab nimaga bo'lmasam yozib beramiz, telefonga yozib beramiz, qog'ozga yozib beramiz. O'sha orqali keyin savol javob qilamiz. Shu devor bosib qolgan, shu og'ir holda bo'lganman. Komada yotib, 5 kun komada yotganman. O'zimni kelsam quloqlarim eshitmay qolibdi. Farzandimni dada deyishlarini eshitgim keladi. To'g'risini aytaman, farzandimni ovozlarini umuman eshitmayman. Iltimos, saxovatli insonlar, yordam beringlar.